tomoq og'rig'i va yo'tal. Bugungi kunda ko'plab yurtdoshlarimizni qiynab kelayotgan mavzulardan biri. Bugun sizlar bilan mana shu haqida suhbatlashamiz. Assalomu alaykum Aystil tomoshabinlari, yana Fayzli xonadoningiz mehmoni, Yoshlar telekanalining Men onaman ko'rsatuvi. Ko'rsatuvimiz mavzusi esa tomoq og'rig'i va yo'tal haqida bo'ladi. Bu mavzuni yoritishda bizga lor shifokori Botirjon aka Mirza Karimov yordam beradilar. Assalomu alaykum Botir aka. Xush kelibsiz ko'rsatuvimizga. Botir aka, ko'pchilikni ko'raman, yo'tal yoki tomoq og'rig'i qiynayotgan bo'ladi. Bugungi kunda eng avj olgan kasalliklardan biri bu. Bu haqida aytib o'tsangiz. Sovuq kunlar tushishi bilan ko'pincha kattalarda ham, bolalarda ham aynan o'sha yo'tal va tomoq og'rishi, tomoq qichishi bilan o'tadigan kasalliklar bo'ladi. Bu nafaqat sovuq tushishida, issiq paytlarda ham bo'ladi. Bunda ko'pincha nima hisobiga bo'ladi? Issiq paytda odamlar sovuq narsani ichishga, konditsioner yoqishga ehtiyoj sezadida, shuni ko'proq sovuq ichib qo'yadigan bo'lsa, bu narsa o'sha kun issiq paytlarda, issiq fasllarda ham kelib chiqishi mumkin. Endi asosiy bu uchraydigan kasalliklari bu faringitlar, o'tkir faringit, surunkali tonzillitda, bu lorga tegishli kasalliklarda va rinosinusitlarda ham bo'lishi mumkin. Rinosinusit degani va burun va burun yondosh bo'shliqlarini yallig'lanish. Tomoqqa qanaqa aloqasi bor deydigan bo'lsak, burun ikki qismidan boshlanib, mana shu uchidan burun dahlizidan boshlanib, oxirgacha bor dimog'dan keyin tomoqqa o'tib ketadi. Burundagi yallig'lanish, ya'ni ajralmalar bo'lsa, oldingi qismdagi sinuslardan, pazuhalardan oldinga oqib chiqadi, orqa qismdagilardan bu orqa etmoidal va asosiy bo'shliqlarniki orqa tarafdan tomoqqa oqib tushadi. Shuni hisobiga oqib tushadigan balg'am va burundagi ajralmalari tomoqni qichishtirib, o'sha ham yo'tal berishi mumkin. Allergik kasalliklarda ham o'sha tomoqda qichishish va yo'tal bilan kechishi mumkin. O'zi bolalarda yo'tal bo'ladigan bo'lsa, birinchi navbatda pediatr vrach tomonidan ko'rilish kerak. Ya'ni yuqori nafas yo'llaridagi traxeya, bronx va o'pkadagi yallig'lanish jarayoni bor yo'qligi o'sha istisno qilinadi. U narsa aniqlansa, pediatr tomonidan davo muolajalari buyuriladi. Lor tarafdan ko'riladigan, agar o'sha narsalar aniqlanmasa, qo'shimcha lor tomonidan ham ko'riladi. Chunki o'pkani eshitishni baribir pediatr amalga oshiradi. Shuning uchun birinchi navbatda pediatr ham ko'rib, o'zi tomonidan istisno qilib qo'yish kerak. Lor tarafdan ko'rilganda burun ko'rinadi va tomoq ko'riladi bolada. Burundagi ajralma oldi tarafda bo'lmasligi mumkin, ko'rinmasligi mumkin. Onasining gapi bo'yicha burni oqmayapti, burniga hech narsa yo'qmi? Lekin tomog'ini ochib ko'rganda burnidagi ajralma tomog'ini tepasini undan sharshara oqib turganga o'xshab oqib chiqishi mumkin. Oldi tarafdan hech narsa ko'rinmasligi mumkin. O'sha narsa ham yo'talga sabab bo'lishi mumkin. Tomog'ida, orqa devorida, shilliq qavatida qizarish, ajralmalar bular o'sha yallig'lanish belgisi hisoblanadi. Shuning uchun birinchi navbatda qilinadigan narsa diagnoz qo'yilgandan keyin, tashxis to'g'ri qo'yilgandan keyin davo muolajalar olib boriladi. Har doim ham antibiotikka hojat bo'lmaydi. Ko'pincha o'sha burundagi ajralmalar orqadan tomoqqa tushib turgan bo'lsa yoki tomoqda qizarish bo'lgan bo'lsa, mahalliy davo muolajalarini o'tkazsa bo'ladi. Asosan bu burunni tuzli eritmalarda chayib turish, u maxsus o'sha tuzli eritmalar bo'ladi. Shu bilan burunlar yuviladi. Shu bilan yuvib turiladi. Lozim bo'lsa lor vrachda o'sha apparat bilan burundagi ajralmalar so'rib olinadi. Tomog'ini antiseptik eritmalarda chayiladi. O'sha oddiy o'sha ramashka, shalfey, xlorofilit va shunga o'xshaydigan tabiiy usulda shu dorilarda tomog'ini g'arg'ara qilib chayib turiladi. Kichkina bolalar g'arg'arani qilolmaydigan chaqala oladi. Bu narsa ichirib yuborsa ham bo'ladi. Shu dorilarni. Tabiiy zarari yo'q bu o'simliklardan tayyorlangan. Endi individual o'sha narsaga allergiyasi bo'lmasa, chunki bo'lishi mumkin odamda hammaga to'g'ri kelgan narsa aynan shu organizmga individual qanaqadir allergiya bo'lmasa asosan bu narsa bo'ladi va undan tashqari ko'pincha antigistamin dori vositalari xuddi allergiya qarshi dorilar kechqurunga o'sha payt berilganda o'sha qichishini kamaytirib, yo'talni kamaytiradi. Mana yuqorida aytib o'tdingiz, u allergik jihatdan ham qichishtirib, yo'taltirishi mumkin dedingiz. Uni qanday farqlash mumkin? Qaysi biri shamollash orqali yo'tal yoki allergiya orqali yo'tal? Birinchi navbatda ko'rsa bo'ladi. Undan tashqari qon analizlarida bu narsa o'zi belgilari chiqadi.
İkkalasi barabar bo'lgandachi? Mana misol uchun burunda yiringli ajralmalar bo'ladigan bo'lsa, bu ko'proq yallig'lanishga bo'ladi. Allergik holatlarda burun qichishi bilan, aksirish, tomoq qichishi bilan bo'lishi bu belgisi, shikoyatiga qarab turib allergik kasallikki belgisi va burunda bunaqa yiringli ajralma emas yoki hech qanday ajralma bo'lmasligi mumkin. Yoki suvga o'xshaydigan rangsiz ajralmalar burun chig'anoqlarini o'sha lor vrach ko'rganda shishib, qizarib, ko'proqda ozgina ko'karibganga o'xshab qizarib turgan bo'ladi. Bu o'sha allergik holatlarni belgisi hisoblanadi. Boshqa kuchli yallig'lanish belgilari aniqlanmaganda istisno qilish yo'li bilan ham bu narsa aniqlanadi. Keyin Botir aka, mana ko'plab yurtdoshlarimizdan eshitaman, pandemiyani boshdan kechirdi xalqimiz. Shundan keyin yo'talim bor deyishadi. Tez tomog'im og'riydigan bo'lib qoldi deyishadi. O'zidan o'zi quruq yo'tal keladi deyishadi. Bular qanaqa kasallikmi yoki asoratlarmi? Bu agar o'sha bemorlar pandemiya vaqtida koronavirusda atipik pnevmoniya va shunga o'xshaydigan asoratlar o'tkazgan bo'lsa, ularda asorat sifatida o'sha surunkali bronxit o'sha belgilar qolgan bo'lishi mumkin. Uni pulmonolog vrach tomonidan to'liq tekshirilib va davo muolajalari olib boriladi. Allergik holat bo'lsa ham o'zi pulmonologlar o'shani ajratib kerakli mutaxassisga yuboriladi. O'zi har qanday yo'talganda birinchi navbatda o'sha pediatr, pulmonolog eshitib ko'rib, asosiy og'irroq holatlarni istisno qilib olgandan keyin qolganini qilsa bo'ladi. Suhbat davomida ko'pchilikdan eshitaman, anginam bor deyishadi. Bu haqida nima fikr bor? Angina bu o'tkir infeksion yallig'lanish kasalligi. Bu o'sha paytda qizarish, issiq chiqishi, tomoqda yiringli tiqinlar tiqilishi bilan o'tadigan kasallik. U o'sha payt bo'ladi, bir necha kun davom etadi va davolanib ketadigan o'tkir kasallik hisoblanadi. Uni bo'lmaydimi angina? Yo'q, bu surunkali ko'rinishi, surunkali tonzillit deyiladi. O'zi angina degani ham o'sha tonzillitni o'tkir ko'rinish hisoblanadi. Keyin ayrimlar angina anginamni oldirib tashlashim kerak yoki anginam shishib ketdi degan so'zni ishlatishadi. Aslida angina degani bu o'sha tanglay murtaklarining nomini o'sha angina deylar xalq tilida. Aslida angina bu kasallikning nomi, a'zoning nomi emas. Masalan, anginamni oldirdim degani u tanglay murtagimni oldirdim deganda o'zi aslida ruschasiga o'sha glandalar deyiladi. Angina o'sha aynan tanglay murtaklarining o'tkir yallig'lanishi, yiringlab, qizarib, issiq berib, umumiy holsizlik berishi bilan o'tishi o'sha angina kasallik deyiladi. Angina kasalligi qanaqa belgilar bo'ladi? Kattalarda, bolalarda tomoqda og'riq, umumiy holsizlik, lanjlik, tana haroratining yuqori ko'tarilishi, ba'zan tomoqdan hid kelishi ham bo'lishi mumkin, chunki tomoq yiringlagan bo'ladi o'sha tanglay murtaklarida. Bunaqa holatlarda o'sha lor vrach tomonidan ko'riladi. Mahalliy chayish belgilari va albatta antibiotik beriladi. O'zi antibiotik hamma kasalga ham berilavermaydi, lekin aynan follikulyar angina, lakunar angina yiringli holatlarda antibiotik berish kerak bo'ladi. Chunki bu anginani boshqa a'zolarga ham asoratlar bo'lishi mumkin. Bu keyinchalik bo'g'imga, yurak klapanlariga, buyraklarga ham asorat berishi mumkin. Shuning uchun vaqtida to'g'ri tashxis qo'yib, to'g'ri davolash kerak. Har doim ham kasalliklarda antibiotik berilmaydi, lekin aynan bu kasalliklarda antibiotik kerak bo'ladi. Albatta buni mutaxassis ko'rib, keyin agar shu tashxis tasdiqlansa, shu bemorga to'g'ri keladigan antibiotikni o'sha tasdiqlab, keyin tavsiya etiladi. Undan tashqari tomoqni tanglay murtaklarida yig'ilgan kazyoz probkalar bormi yoki yiringli tiqinlar bormi, bularni mahalliy yo'l bilan yuviladi. Ya'ni mexanik tarzda yuvib tozalanadi va antiseptik moddalar bilan uyda chayish, uni surish, keyin shimadigan o'sha antiseptik pastilkalarni so'rib turish ham maqsadga muvofiq bo'ladi. Mana yuqorida antibiotik dori vositalarini shunchaki berish qabul qilishni to'g'ri deyapsiz. Ko'pchilikda kuzataman, farzandini tomog'i og'riqdi, isitma berdi deyishadi, harorati yuqori bo'ldi, shuning uchun antibiotik berdim va u infeksiyani o'ldiradi deyishadi. Bunga qanaqa qaraysiz? Avvalo, issiq chiqishi bolalarda yoki kattalarda bo'lsin, har doim ham anginani hisobiga bo'lmasligi mumkin. Bu ko'pincha virusli yallig'lanish kasalliklarida bo'ladi.
Shuning uchun shuni ajratib olish kerak. Agar yiring bo'lmaydigan bo'lsa, boshqa o'pkasida, bronxlarida kuchli yallig'lanish belgilari bo'lmasa, mahalliy yo'l bilan va boshqa davolarni har doim ham birdaniga antibiotik berilmaydi. Albatta bu shifokorni ko'rigidan keyin beriladi. Albatta pediatr va lor tarafdan bo'lsa, shunga qarab bo'linadi. Chunki bizda mamlakatimizda antibiotiklarni sotib olish juda qiyin emas. Hech faqat borib o'zi shu bolani ota-onasi xohlagan antibiotikni borib pulni berib olish mumkin. Rivojlangan davlatlarda antibiotiklar aynan faqatgina vrach retsepti bilan beriladi. Shifokor tavsiyasi bilan bo'lmasa, hech qanaqasiga antibiotik olish iloji bo'lmaydi. Shuning uchun har doim ham antibiotiklarga mukkasdan ketish kerak emas. Aynan kerak holatlarda albatta antibiotiksiz iloji bo'lmaydi. Lekin salgina issig'i chiqadigan bo'lsa ham oddiy holatlarda virusli shamollashlarda suyuqlik ko'p ichirib, o'sha issiqni tushiradigan dorilar bilan ham tuzalib ketadigan narsalar ba'zan antibiotik berish bilan borgan sari bolani immunitetini pasayishiga ham olib kelishi mumkin. Demak, aziz onajonlar, eshitgan bo'lsangiz shifokorimizning maslahatlarini, yengil shamollashlarda shifokorni tavsiyasiz hech qachon antibiotikni farzandlaringizga va o'zingizga qabul qilmang. Mana Botir aka, hozir antibiotik haqida sal to'xtalib o'tdik. Shunga bir savol tug'ildi menda. Haddan ziyod antibiotik dori vositasini qabul qilsa, bolaning immuniteti tushadi va tez yana qaytalanadigan bo'lib qoladi. Shu kasal tez qaytalaydi deyishadi. Bu qanchalik to'g'rimi yoki bir jihatdan to'g'ri jihati bor buni? Organizm o'zi immun sistemasi kasalliklar bilan, viruslar bilan, bakteriyalardan kurashadi. Agar u o'sha kuchli bakterial infeksiya bo'lsagina antibiotik ta'sir qiladi. Bolani issig'i 40 ga chiqsa ham bu virusni bo'ladigan bo'lsa antibiotikdan foyda yo'q. Ya'ni dori umuman ta'sir qilmaydi va undan tashqari yana umumiy immun sistemaga ham zararli ta'sir qilishi mumkin. Shuning uchun aynan o'sha bakterial infeksiya bo'ladigan bo'lsa, yiringli yallig'lanishlar bo'lsa, mana hozir tomoq haqida gaplashib turamiz. O'shanaqa holatlarda qilgan ma'qul. Uni ham faqat shifokorning tavsiyasi bilan o'zini me'yorlari bor-a menimcha. Albatta. Keyin yana bitta narsa, bizni xalqimizda odam mazasi bo'lmaganda issig'i chiqqanda antibiotik shifokor buyurgan bo'lishi ham. Shifokor buyrug'i oladi, deylik 3 kun antibiotik qabul qilgandan keyin ahvol yaxshilanadi, umumiy holat yaxshilanadi, tana harorati tushgandan keyin yaxshi bo'ldim deb to'xtatib qo'yadi. Antibiotikning o'zini belgilangan kuni bor. Misol uchun o'rtacha 5 kun, 7 kun bo'ladigan bo'lsa, 3 kunda yaxshi bo'lib qolsa ham o'shani 5 kungacha oxirgacha olib qo'yish kerak. Chunki bu o'sha endi oddiyroq tushuntiradigan bo'lsak, o'sha mikroblarni antibiotik o'ldirib, xuddi dushman kelgan bo'lsa, dushmanni quvlab dushman qochib ketdi-ku bo'ldi deb yana qaytib kelishmasdi, o'sha chegaradan chiqarib olib yoki oxirgacha yakson qilib keyin tugatish kerak. Salgina antibiotik ta'siridan ahvol yaxshilanib qolsa, mikroblar bo'ldi tugadi demasdi, ular ozgina chekingandek bo'ladi, yana qaytadan hujum qiladi, keyin aynan shu dori unga ta'sir qilmay qolishi mumkin. Shuning uchun dori muolajasini kursini to'liq olish kerak bo'ladi. Azizlar, dasturimiz davom etadi. Botir aka, yuqorida anginani aytdingiz, ya'ni tanglay murtagi haqida gaplashdik. Uni qanday hollarda olib tashlanadi? Angina bu a'zoni nomi emas, bu o'tkir yallig'lanishining nomi. Tanglay murtaklarni olib tashlashga o'zini ko'rsatmalari bor. Bir xillar so'raydi, butunlay olib tashlanadimi, qisman olib tashlanadimi? Bu naqa to'g'ri. Tanzila tamiya degan tanglay murtagini qisman kesilishi bor, tanzil ektamiya tanglay murtagini butunlay olib tashlash degan operatsiya bor. Bu ikki xil har xil operatsiyalar. Tanglay murtaklarini qisman kesilishi, qisqartirish qachon bo'ladi? Bunda to'liq olib tashlanmaydi. Bu kichkina bolalarda tanglay murtagi juda katta bo'lsa, ko'pincha bu burunda adenoidlar vegetatsiyasini kattalashish bilan birga keladi. Bu adenoid va tanglay murtaklari limfoid to'qima hisoblanib, katta odamda yoki normada mana ikki cheti kichkina bo'lib turadigan bo'lsa, kattalashganda bir-biriga yaqinlashib, hatto tegib qoladi. Ovoz bo'g'ilish ham shunga ovoz bo'g'ilishi mumkin, ham bola yotgan paytida ular shunchalik kattaligidan osilib qolib, nafas yo'lini to'sib qoladi. Shuni hisobiga kichkinagina bola tanglay murtak kattaligi hisobiga va adenoid shu bilan birga kattaligi hisobiga nafas olishga qiynaladi. Xurrak otadi, katta odamdek juda bir qo'pol xurrak otadi, pishillab uxlaydi. Nafas to'yinmaydi.
shunaqa holatlarda jarrohlik usulida adenoidlar olib tashlanadi va shu bilan birgalikda tanglay murtaklari qisman olinadi yoki qisqartiriladi desak bo'ladi. Bir-biriga tegib turadigan katta tanglay murtaklari qisqartirilganda u xuddi normadagi hammada bo'ladigan kichkina tanglay murtagidek qoladi. U o'zini himoya vazifasini ham bajaraveradi, faqatgina xalaqit bergan qismi olinadi. Boshqa tushuntirsak, deylik bir bolani sochini butunlay kal bosh qilib olib tashlash bu boshqa narsa, uni sochini qisqartirib bu boshqa narsa. Soch joyida turadi, faqat ko'zini to'sib turgan, quloqni ustiga o'sib ketgan ortiqcha qismini qisqartirganday bo'ladi. Bu tanglay murtagini qisqartirish. Bu kichkina bolalar qilinadi. Endi qachon olib tashlanadi? Surunkali tonzillitning oddiy toksik allergik 1-daraja, toksik allergik 2-daraja turlari bor. O'sha toksik allergik shaklini 2-darajasida bemorda bu tanglay murtaklari himoya vazifasi emas, balki o'zi organizmga o'zi hujum qilishni boshlaydi. Ya'ni yallig'lanishlar keltirib chiqaradi, organizmni zaharlashi, intoksikatsiyani keltirib chiqaradi. Bemorda bo'g'imlarda og'riq, yurak asoratlar berishi mumkin. Bunaqa holatlarda bu himoya uchun bo'lgan tanglay murtagi himoya emas, balki zarar beradigan holatlarga yetganda, bunaqa holatlarda butunlay tonzillektomiya degan operatsiya, ya'ni butunlay tanglay murtagi olib tashlanadi. Hozirgi zamonda bu narsa o'sha ko'rsatmalarga ancha e'tibor beriladi. Bundan deyarli bir 20-30 yil oldin ham juda ko'p olinardi bu narsa. Har qanday tomoq og'rigan odamniki olib tashlanardi. Hozir iloji boricha konservativ davo muolajalar o'tkaziladi. Analizlarda ijobiy o'zgarish bo'lmasa, bemor ahvolida ijobiy o'zgarish bo'lmasa, rejali ravishda olib tashlanadi. Botir aka, keling hozir mana shu tomoq og'rig'iga chalingan bemorimizni ko'rikdan o'tkazsak. Bu bolada burnida shamollash bo'lgan hisobiga burunni yallig'lanishi orqadan tomoqqa tushgan va yo'tal tomoq og'riq belgilari bo'lgan. Hamolarni bitta ko'ramiz mana. Aql bo'ldi. Bo'ldi. Yaxshi, zo'r ekan. Endi shirindor sepib qo'yamiz tomoqqa. Bo'ldi. Uyda bolani tomoqni chayib turasiz, burniga tomchilarni tomizasiz. Burnini tozalab turadi. Sovuq suvla ichmaydi, bo'ptimi? Burnini o'sha tuzli suvli eritmalarda chayib turiladi. Burnini yaxshilab qoqib turadi. Tomoqlarini ramashka salfeylarni damlab shularda chayib turadi. Endi naklika beramiz bu qizga. Mana bunga baliqchi beramiz. Bolada burundagi yallig'lanish ajralmalari orqadan tomoqqa tushgan uchun tomoq shilliq qavatini yallig'lantiradi. Bu shuni o'zi ham yo'tal berish mumkin. Ayniqsa chaqaloqlarda ham ular burunni qoqa olmagani uchun, asosan gorizontal holatda tepaga qarab yotgani uchun burunni oldingi qismidagi ajralmalar ham dimog'iga tiqilib qoladi va qichishtirib yo'tal beradi va nafas olishga qiynaladi, emishga qiynalish bo'ladi. Azizlar, dasturimiz davom etadi. Botir aka, bugun mana siz bilan tomoq og'rig'i, ya'ni tomoq kasalliklari haqida suhbatlashyapmiz. Yuqorida hali burun ham tekshiriladi dedingiz. Buni uzviy bog'liqligi bormi yana? Savolingizda mana nima uchun tomoq og'rigan odamda burunga nima aloqasi bor? Tomoq og'rishini ko'pincha sababi aynan burunga bog'liq bo'lishi ehtimoli katta bo'ladi. Sababi burundan to'liq nafas ola olmaydigan bo'lsa odam, bu narsa burun to'siq qishiqligi bo'lsa, vazomator rinitlarda, ya'ni chaqanoqlar shishib ketadigan bo'lsa, yosh bolalarda adenoidlar bo'ladigan tanglay murtaklari gipertrofiyasi bo'ladigan bo'lsa, burundan to'liq nafas ola olmaganligi uchun majburligidan ozdan nafas oladi. Burundan kiradigan havo normada sog'lom odamda sovuq bo'lsa ham o'sha havo burundan o'tgan paytida isitiladi, filtrga o'xshab unda tozalanadi. Sovuq havo namlanadi va isitiladi. Undan keyin nafas yo'lidan o'pkaga o'tib ketadi. Burni qishiq bo'lsa, burnidan havo o'ta olmasa, to'siq bo'ladigan bo'lsa, yosh bolalarda adenoidlar vegetatsiyasi kattalashib, dimog'idan havo o'ta olmaydigan bo'lsa, majburligidan og'zidan nafas oladi. Kunduz kuni balki uncha bilinmasu, yotgan paytida organizm havo olish uchun majburligidan og'zidan
açadı. Bu bemor o'zi ham bilmasligi mümkün. Kechasi uxlaganda nima bo'lgan o'zi bilmaydi. Va kechqurun hatto yoz paytida ham baribir nisbatan salqinroq bo'ladi. Shunaqa paytlarda sovuq havo og'izdan kirganligi uchun yallig'lanish bo'ladi. Sababini qidirilsa, ko'pincha burun sababchi bo'lib qoladi. Bu narsani uzil-kesil hal qilish uchun o'sha burundagi sababini rejali ravishda hal qilish kerak. O'sha burun qiyshig'i bo'lsa qiyshig'ini, adenoid bo'lsa adenoidini, chaqanoqlar katta bo'lsa o'sha vazotomiya qilib, burundan erkin nafasni tiklansa, tomoq kasalliklari ham kamayadi. Chunki bemorlarimiz aynan shundan keyin hayotim o'zgarib ketdi deydi. Butun umr bunaqa bo'lmagan narsa, ya'ni ijobiy tarafga o'zgardi deyishadi. Oddiy biz tomoqni emas, burunni davolagandik, tomog'im ham yaxshi ketdi qo'shimcha deyishadi. Botir aka, endi davolash va bu kasallik, ya'ni tomoq og'rig'ini oldini olish haqida gaplashsak. Birinchi navbatda sovuq havo bo'lganda o'sha ob-havoga qarab kiyinish kerak. Keyin bosh kiyim kiyib yurish kerak bo'ladi. Undan tashqari yeyiladigan narsalarga e'tibor berish kerak bo'ladi. O'tkir narsalar, achchiq narsalar aynan yallig'lanish paytlarida yana ham kasallikni qo'zitishi mumkin. Gazli ichimliklar, sovuq ichimliklar, kun sovuq paytida, kun issiq paytida ham. Kun sovuq paytida odam o'zini qanaqadir ehtiyot qiladi. Kiyinishiga nisbatan kun issiqligida odam isib ketganidan muzdek narsaga o'sha organizm talab qilgani uchun o'ta sovuq narsalarni ko'proq ichib yorish mumkin. Yana shuni ta'kidlab o'tmoqchi edim. Men zo'r shifokor sifatida aynan tomoqdagi yiringli yallig'lanish kasalliklar yoz faslida ko'proq bo'ladi qishga nisbatan. Chunki o'sha paytda odam juda isib ketganidan biz yurtimiz baribir issiq mamlakatga kiradi. Sovuq paytiga nisbatan issiq paytda o'sha sovuq narsani odam o'zi me'yordan ko'proq iste'mol qiladi. Shuning uchun bu kasalliklar ko'payib ketadi. Botir aka, mana bizga ajratilgan vaqt ham o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Shu fursatdan foydalanib, yosh va bo'lajak onalarimiz uchun qanday tavsiya bera olasiz? Endi aynan tomoq kasalliklari bo'yicha beradigan bo'lsak, yana har doim ta'kidlaganimizdek, yosh bolalarda burundan nafas olishi yaxshimi yo'qmi shuni e'tibor bersin. Bola uxlaganda og'zini ochib yotadigan bo'lsa, bunaqa holatda og'zidan sovuq havo kiradi, tomoq shamollab qoladi. Aynan burni erkin nafas olib turibdimi, og'z bilan nafas olmayaptimi, bunga e'tibor berishsin. Keyin bolalarni gazli ichimliklarni ko'p ichishdan ehtiyot qilishsin va immunitetni yaxshilash va bolani chiniqtirish, jismoniy mashqlar, sog'lom hayot tarziga e'tibor berishsin. Undan tashqari havoni namlab beradigan maxsus shunaqa asboblar bor. O'sha suvni bizni yurtimizda iqlimimiz quruqligini hisobga olgan holda, ayniqsa qish paytlarida isitish moslamalari hisobiga xonadagi havo qurib ketish ham o'sha boyagidagi yo'tallarga, tomoqdagi, burundagi ayrim kasalliklarga sabab bo'lishi mumkin. Aynan o'sha bugun gaplashganimiz yo'tallarga o'sha uvlajnitel apparatlarini foydalanish ham maqsadga muvofiq xonani havosini, namligini to'g'ri ta'minlab turish uchun. Botir aka, bugun ko'rsatuvimizga tashrifingiz uchun sizga o'z minnatdorligimizni bildiramiz. O'ylaymizki, bizni kuzatib o'tirgan yosh onalarimiz va bo'lajak onajonlarimiz bola parvarishida tomoq og'rig'iga qarshi ko'plab ma'lumotlarga ega bo'ldilar. Azizlar, bizga ajratilgan vaqt ham nihoyalab bormoqda. Ko'rsatuvimiz haqidagi fikrlaringiz, mulohazalaringiz, taklif va istaklaringizni ijtimoiy tarmoqlarimizdagi manzillarimizga yuborishingiz mumkin. Yana ko'rishguncha xayr, omon bo'ling.